Uh, nima eksekution kontext esinglarda bo'lsa pastroqda edi bu narsa bu mavzui tepaga ko'tardim uh, birinchi mavzuyimiz eksekusion kontekst nimaligi haqida bo'ladi ikkinchisi leksikal environment nimaligi haqida bo'ladi uchinchisi skope nimaligi to'rtinchisi closure esinglarda bo'lsa closurni o'rganishimiz bilan darsimiz tugashi kerak edi o'tgan dars lekin clojurga ulgurmadik keingi bugungi darsda qarabsizlarki closure tepasiga 3 ta mavzu qo'shilgan bular nima bular closure tushunishimiz uchun qismlarga ajratib chiqdim klojerni tushunishimiz uchun o'tgan darsda sizlarga bu narsalarni o'rgatmoqchi edim faqat closure ichida edi aslida hozir nima qildim hozir yana ham tushunarli bo'lishi uchun uchalasini üç tepaga oldim 3 ta mavzuni klojerni oxiriga oldim uchchalasini o'rgangandan keyin closure'ni etmasimdan avval javob beradigan darajaga chiqasizlar da xudo xohlasa Closure'ni shundoq tushunib olasizlar shun bu 3 ta mavzuni tushungan holatda Juda ham kerakli mavzular JavaScript qanaqa ishlashiga aloqador narsa bular Juda ham o'rganilsa foydali mavzular xudo xohlasa shu 4 ta mavzuni bugun o'tamiz agar vaqtimiz ortib qolsa takrorlash qilamiz xudo xohlasa keyingi darsdan qolgan mavzularga o'tamiz Inshaallah. o'tgan dars bo'yicha qanaqadir savolinglar bo'lsa birinchi berishingiz bir mumkin chunki o'tgan darslar ham bu mavzularga ba'zi joylar aloqador savolinglar bo'lmasa keyin boshlaymiz menda savol bor edi. Mm -hmm. immutability edio'sha uh, so berilgan nima ishlamay qoldi javasip qo'yib ko'rdim unda ham ishlamadi o'zini o'zinion qo'ydim unda ham ishlamay qoldi bumi

kimda nima savol bor o'tgan darslar bo'yicha yo'q okay boshlaymiz execution context haqida uh, savollar bo'ladimi intervyuda birinchi navbatda bo'ladi uh, lekin junior level daje middlelardan ham ko'p so'rashmasa kerak o'zimdan ham unaqa ko'p so'rashmagan o'zim ham ko'p so'ramaganman aslida lekin savol bo'lishi uchun oldin o'tgan darsni o'qish kerak hali ham o'qimadinglarmi yaxshimas okay a, lekin so'ralishi mumkin bo'lgan savollardan chunki çünkü... so'ralish shart bo'lgan desa ham bo'ladi aslida so'ralish shart bo'lgan savollardan biri bu javascriptni skriptni rostakasim biladigan inson insonni aniqlash uchun bu narsalarni so'rash yaxshigina foyda beradi hop juda judayam kerakli mavzuligini tushundik endi e'tiborni shunga qarab jiddiyroq qaratamiz nima ekan har bir blok kod uchun javascript tomonidan ochiladigan ma'lumotlar bloki bo'lib ayni damda ishlayotgan kod uchun kerak bo'lgan barcha ma'lumotlarni o'zida jamlaydi masalan diskalit so'zi o'zgaruvchilar funksiyalarhkazo blok kod deganda xato uh, ketibdi ko'proq funksiya desak to'g'riroq ham bo'ladi funksiya globalda ham ishlaydi bu globaldagi kod blok deb tushunsanglar blokni o'zini qoldiraveraman ya'ni o'sha şey, funksiyani ichida globalni ichida hozir bularni yaxshilab tushunamiz demak nima ekan dasturimizda nima bor ekan funksiyalar bor ekan и global nimamiz bor ekan environmentimiz bor ekan bu nima Execution context bu ma'lum bir ishlayotgan narsani u narsani nimali keyin o'rganamiz kerak bo'lgan hamma narsasini o'zida jamlaydigan yani bitta blok frame deyiladi u uh, iventloga o'tganimizda fraymni o'zi nimaligi yaxshilab ko'ramiz Event loop oxirroqda blok deb aytaveraman blok hamma ma'lumotlarni o'zida jamlaydi ma'lum bir uh, ishlayotgan funksiyada aytaylik pantni ochib tushuntiraman birinchi ho'p <coughs> oh, bizada coll stek bor col stekda uh, esinglarda bo'lsa qiymatlarni saqlaydigan joyi bor edi lekin hozir biza call stekdai u joy emas boshqa call stekdagi funksiyalarni ishlaydigan joyini ko'ramiz ho'p dasturimizda bitta kod bor masalan consol log aler balo to'g'rimi nima bo'ladi bitta bittalab call calsteka bular ishlashni boshlaydi bu yoqqa keladi ishlaydi o'chadi xuddi shunaqa qilib ketadi va bularning eng asosiy nimasi bitta dastur o'zini ishlayotgan execution konteksti bo'ladi kelib ve kodda ko'rsataman shuni hop mana mana bu bizani dasturimiz kelinglar uh, bitta o'zimiz dastur yozamiz konsol log bir konsol log ikki alert uch endi bitta funksion ochamiz say name return nimadir xullas funksiyada bu xullas sey name endi bu okay ketma ketlikda qanaqa ishlaydi dasturimiz qanaqa qilib execute bo'ladi birinchi konsolaga ishlaydi to'g'rimi asdida ketma ketlikda lekin execution context nazari bilan qarasak birinchi bo'lib global execution context boshlanadi ishlashi ya'ni call stack ga tushadigan narsa bu eng birinchi ishlash kerak bo'lgan nima qiladi bu, de de bu uh, global ec ya'ni EC degan execution context qisqartma qilib yozyapman mana EC execution context execution context uh, esinglardan chiqib ketgan bo'lish kerak uh, nima edi execution context ma'lumotlarni o'zida jamlaydigan blok ma'lum bir kodga uh, ma'lumotlarni jamlaydigan okay bizda execution context global hozir to'g'rimi global mana mana bu o'sha exsecution dasturimizni o'zini execution ishlash kerak bo'lgan bitta frame bu shu ishlash kerak bu hozir mana shu kod ishlash kerak eng birinchi okay global ishlash kerak global uchun endi execution context ochiladi mana execution context ochiladi bunig ichida endi o'zini ma'lumotlari bor aytaylik Uh, let x bor u birga teng o'sha kontekst ichidagi bitta joy turadi uni ham keyin ko'ramiz endi execution context uh, global uchun ochildi hozir global uchun ochildi uh, globaldagi execution boshlandi ishlashni birinchi ishlashi uh, asosiy dasturimizni o'zi main deylik kelinglar buni ishlash ketma ketligini yozaman endi main birinchi bo'lib mein ishlaydi hamma narsasini jamlagan fayl o'zi mein masalan meindan keyin nima ishlaydi collstekga nima tushadi konsol log tushadi bu kerak emas konsol log tushadi mein o'chadimi yo'q men chunki konsol log nimani ichida Main ichida konsol log bir bu ishlaydi JavaScript buni ishlatadi Execute qiladi va bu o'chib ketadi o'chib ketadi konsollok uchsenm ichiga ham yozib qo'yy o'chib ketadi keyingisi nima ishlaydi konsollog ikki ishlaydi to'g'rimi mana main ichida bu hali main ishlayapti hali ham to'g'rimi chunki main asosiy dasturimiz o'zi o'sha fayl o'zi mein hop log ishladi bu tugaydi endi ishlab tugaydi ichidagi hamma narsa keyingisichi alert alert mana alert ishlaydi bu tugaydi qachon tugaydi bosib bosi alert tugaydi endi mana bu joy kerak emas declaration function inv inv invocation bo'ladi invocation ain bola, to'g'ri ingliz tilida ya'ni funksioni ishlatish bu keladi say name endi call ste sey name uchun execution context ochiladi hozir mana mana shu yerda nimaga sey name mozini uh, ichidagi datalar bor. let masalan buni ichida ochsam tashqariga chiqmaydi to'g'rimi mana X 1. yoki e, x mana Menga Mani error kelmayapti ko'ryapsizlarmi tepada ham x bor lekin buni ichida ham ochdim error kelmayapti chunki bunga funksiyaga alohida execution context ochilgan alohida execution context ochilgan ya'ni ma'lumotlarni saqlaydigan joy masalan shuniq qiib tushunib turamiz hozir okay senam keladi endi nima bo'ladi hozir senam ishlaydi chiqib ketadimi yo'q senam ishlashini ichida endi yana bitta ishlaydigan narsa bor call stackga tushadigan console log Console log ishlaydi endi bu ishlab tugaydi keyin sennam ishlab tugaydi shu bilan keyin mein ishlab tugaydi dasturimiz shu bilan call colstekdagi jarayon tugaydi bu call colstekedagi jarayon buni nimaga ko'rsatdim shu jarayonlar qanaqa jarayon tushsa o'sha jarayonni execution konteksti bor masalan konsol logni o'zini log, log degan funksiya bor a shu funksiyani o'zini ichida execution kontekst bor Plus, sey name allert masalan yoki okay, alyertni o'zini ichida esekution konteksti bor allertga o'ziga aloqador narsalar buni ichida qanaqadir let ochsanglar şey o'sha chiqib keladi plyus senam se namda o'zini konteksti bor mana let x ochdim o'zini ichida bu okay buni o'zini konteksti bor okay bu narsalarni tushunmaganinglar aniq lekin keyingi nars o'rganmoqchi bo'lgan narsalarimizni tushunish uchun fundament bo'ladi deb o'ylayman okay har qanday dasturlarda is bormi javascript bo'yicha aytmoqchi bo'lsangiz ha javascript bo'yicha aytayotgan bo'lsangiz albatta bor birinchisi global execution context hozir bularni ko'ramiz nimaligini yaxshilab oky endi yana bir marta boshqatdan o'qib davom etamiz endi boshqatdan har bir kod uchun javascript tomonidan ochiladigan kod degani mana bu joyi o'sha call stackga e tushadigan framelar call stackga e tushadigan funksiyalar main bitta global funksiya to'g'rimi ma? main deb ko'rsatganim globalli edi say name alohida o'shalarni execution kontesti bor har bir uh, kod uchun deb uh, tushunganda o'shani tushuninglar har bir kod uchun javascript tomonidan ochiladigan ma'lumotlar bloki bo'lib blok degan ma'lumotlarni jamlanmasi hamma narsa jamlangan e o'sha isni ichida o'sha funksiyaga kerak bo'lgan hamma narsa jamlangan hozir ko'ramiz yaxshilab ayni damda ishlatayotgan kod uchun kerak bo'lgan barcha ma'lumotlarni o'zida jamlaydi masalan so'zi o'zgaruvchilar funksiyalar davom etamiz eeu ikki turda bo'ladi execution ikkita turga bo'linar ekan birinchisi global ikkinchisi function execution kontekstlar buni hozir ko'rdik a bu yerda. mana savol qaysi biri global mana qaysi biri function execution context qaysi birida bor to'g'ri? bular funksiyalar ku, bular frame'lar. qaysi birida execution context global qaysi birida function? sanjar aka Bir yolda main global execution context var. Seneyim de function execution context var. Ve console log da uzun değil. function execution context var. Çünkü onu uzun değil aslında function. Console log da uzun değil. Bu function execution, bu global execution context Her kanaka function da uzun execution context'i ile Okay. Okey. Yaşşı. Şimdi call stack ile bir de funksiyonu tükenmek için iki iskemiydim. Okey'ni basmak için. Şimdi qolgani ishlamaydi okay uh, global bilan function bor ekan xullas to'g'rimi ma? global main o'sha tepada turgan eng tepadagi ya'ni hamma hamma joydan accessible ha? global execution context ichidagi hamma narsa accessible ya'ni kirsak bo'ladi global qilib let ochk hamma joyda ishlaydi bu global execution context eeutionontet functionniki bor har bitta funksiya uchun bu nima bo'ladi bularni farqi nimada global dasturda bitta dona bo'ladi bitta dona bo'ladi полный hamma kodni oladigan bitta dona global bo'ladi keyin nechta işte funksiyalar bo'lsa ishlayotgan konsol logmi say nammi nechta işte bo'lsa shuncha function execution kontekst bo'ladi okay har bir execution kontekst ikki bosqichga bo'linadi endi har biri ya'ni global ham function ham execution kontekst va bularni har biri ikkita bosqichga bo'linadi birinchisi creation phase ya'ni yasalish bosqichi bu bosqichda quyidagilar ro'y beradi ya'ni birinchi bosqichda o'sha execution kontekstni birinchi bosqichida quyidagi ta narsa ro'y berar ekan o'zgaruvchi va funksiyalar declarationlari saqlash o'zgaruvchi va funksiyalarn declarationlarini saqlash hozir buni yaxshilab o'rganamiz keyingi scope chain, yani, scopchan skoplarni bog'lab chiqadi -da dasturga ketma ketlikda uchinchisi diskalit so'ziga qiymat berish okay uh, hoisting haqida nima o'rgatgandim sizlarga Hoisting qanaqa ishlaydi var x 1 ga teng let y 2 ga teng Function masalan x, x mas function masalan mana savol Hoisting nima dastur shi, hozirgi mavzuni tushunish uchun hostingdan boshlaymiz sanjar aka hosting bu uh, har qanday deklarationlarni tepaga ko'tarish global executn ontek mm -hmm. tepaga ko'tarish tepaga ko'tarish mm -hmm. mana shu mm -hmm. narsa shuning uchun hammasida uchunhammadbo'ladi -hmm. to'g'rimi qarshilar yo'qmi to'g'ri aytdilarmi tepaga ko'tarish uh, har ha bir skop ichida ham tepaga ko'tarish bitta har bir nop ichida to'g'ri endi mana mana shu narsa endi asli endi nimaga unaqa bo'lishini o'rganamiz sizlarga men bu narsani shunaqa bo'lishini o'rgatgan edim to'g'rimi tepaga ko'tarilishini endi qanaqa qilib bo'yotganini o'rganamiz bu narsani bu narsa execution asliga aloqador narsa va bu creation phase da bo'ladigan narsa. Execution context. mana masalan hozir mana mana shu kodimizda nechta eksecution kontekst bor funksiyai ichiga ham nimadir yozaman kelinglar nechta execution. sanjar aka emas faqat ikkita chatga ikkita dedinglar to'g'ri birinchisi global eksecution kontekst ikkinchisi funktionni o'zini execution konteksti okay Hoisting. x bilan egri funksionni o'zi hoist bo'ladi tepaga to'g'rimi endi execution context birinchi bosqichi dasturni o'qib chiqish Execution context contekstni birinchi ko'rinishi birinchi bosqichi dasturni o'qib chiqish ekan mana mana shu context ikkita turda bo'lishini aytgan edim endi har bitta context ikkita bosqichi boradi. birinchi bosqichi creation phase. yasalish bosqichi bu holatda nimalar ro'y berar ekan o'zgaruvchilar buni bir o'zini birinchi nimasi bor o'zgaruvchilar funksiyalar o'zgaruvchi funksiyalarde saqlanishi ya'ni nima bo'ladi endi tepaga hoist bo'ladi hammasi x keladi var x bo'ladi lekin bu undefined bo'ladi let x keladi e, y keladi lekin bunda initialization ko'tarilmaydi bu yerda bo'lsa undefined bo'ladi shu narsalar qayerda bo'lyapti mana shu eeution kontekstda bo'lyapti i e keyin function o'zi ham keladi bu yoqqa bidi hammasi keladi endi function o'zini exsecution konteksti bor endi zet o bo'ladimi tepaga ko'tariladimi bo'ladi lekin -e initialization bol Var bu ham ibo'maydi bor bo'lganda to'g'ri ishladi mana chunki bu Execution konteksti bor buni birinchi bosqichida shu narsa amalga oshadi endi bu bilan nimani isbotlamoqchiman bu bilan ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam eksekution kontekstni birinchi bosqichidagi bo'ladigan narsa shu narsa hoystingga sabab bo'ladi hosting degan narsa mana shu narsa orqali bo'ladi ya'ni o'zgaruvchilarni birma bir o'qib chiqadi phase. ko'rgan o'zgaruvchisini belgilab qo'yib tepaga ko'tarib qo'yadi mana declarationlarni tepaga ko'tarib qo'yadi host qiladi execution context nimaga bu ishni qiladi savol sanjar aka nimaga bu ishni qiladi execution context birinchi bo'lib vara obelarni yaratib olganda create qilib olganda u belgilab olishi kerak o'zi uchun nimalarni bajarishini keyingi bosqichlar uchun okay execution context nima degan barcha ma'lumotlarni o'zi jamlaydi endi savol aytaylik mana bu yerga man konsol log yozdim x savol javanskripbiladi biladi javasrip global execution eutionkontekstda saqlaganligi uchun ham biladi e execution kontekst bu narsani er borligini biladi o'zida saqlagan er er bu narsani u bilib olish kerak hamma narsani bajarishdan oldin nima borligini chunki u pars qilib o'qib oladi bu narsani er eng birinchi undan oh, keyin ana hop konsol logga man x bersam javascript qayerdan bilar ekan o'sha şey execution onte hamma narsani er birma bir, bir birinchi o'qib chiqadi ikki marta ran bo'ladi execution eeu birinchisi o'qib chiqish ikkinchisi ishlatish o'qib işte, chiqishda declarationlarni dhois qiladi hozir yana ikkita narsani qiladi uni ko'ramiz keyingisida ishlatayotganda ishlatadi endi kodni x valusini tenglikda birga yani keyin konsolga x chiqazadi o'shann uchun sizlarga esinglarda bo'lsa x konsolga uh, declarationdan avval chiqarganimda andefine chiqayotandi to'g'rimi mana bu narsa kerak emas andefine chiqayotundi nimadan ekan ikkita fase bo'lardi hozir aytdim aytdima birinchisi creation pfase ikkinchisi hal o'ga uh, ishlatish işte execution eecution Console ga hozir x nima chiqadi kim aytadi andefin chiqadi JavaScript qatdan bildi ikki qatordan keyin x kelishini To'g'rimi? uni xotirasida global execution context titkilab ko'rganda bu narsani yozib qo'ygan bo'ladi tepadan birinchi global executionni o'qib oladida keyin qolgan nimani o'tkazib oladi oladiyn ishlatadi birinchi execution eeuinontext o'qib oladi o'sha dasturni o'qiydida hozir birinchi bosqichini o'rganyapmiz o'qiyotganda nima qilishini uchta narsa qiladi birinchisi hozir ko'ryapmiz birinchisi variabllarni Uh, declare declarationlarini olib bilib oladi o'ziga saqlab oladi bu narsa borligini declaration borligini saqlaydi lekin var uh, undefindga ham initialization ham bo'ladi bu buyho ham ishlayapti chunki endi konsolga chiqarganimda javascript biladi endi buni bu narsa borligini ok var hst bapti undefined teng bo'yapti zchi z desam nima bo'ladi to'g'rirog'i zet emas uzr uzr z past deydiyu y mana reference error mana buni access before initialization qaranglaranfoydalanolmasligini tushuntirib aytyapti let bilan constant keyin mana bu joyga e'tibor beramiz before initialization before avval ishlatolmaysan nimaga manga bu narsa yo'q demayapti masalan man hozir yo'q narsani yozaman o not defined deyapti bu narsa yo'q deyapti lekin y y yozadigan bo'lsam y deb yozadigan bo'lsam bu safar boshqa erroravval deyapti bu nima degani bu degani bizada javaskript bilarkan bu narsana borligini bilarekan javaskript sababi u hozir global eti ichidan o'qib ko'rdi bu narsani borligini просто foydalanaolmasligini sababini aytib qo'ydi xolos endi qaranglar uh, hozir notionga qaytamiz bunga yana to'xtalamiz hozir ikkita nimasiga qaramay turamiz Scope opdi kalit so'ziga qaramay turamiz ikkinchi facseni ko'ramiz ikkinchi phase nima Execution phase. kodni ishlatish bosqichi bozk bosqichi o'zgaruvchilarga qiymat berish ishlatish konsolga chiqarish hammasi mana shu yerda kechadi ke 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 oka birinchisinedi ikkinchisi eksecution kelinglar shu narsani ko'ramiz okay quyidagi kod birinchi bosqich global execution. nima qiladi Creation phase bo'ladi to'g'rimi Creation phase. mana bu joylarni o'tkazib yuboradi nima qiladi varni tepaga olib chiqib qo'yadi creation o'zida xotirasiga saqlaydi letni saqlaydi funksionni saqlaydi okay tushundinglar Creation phase da. bu narsalar borligini bilib oladi JavaScript. bilib oladi endi execution phase ga o'tadi o'sha execution kontekstni ikkinchi bosqichiga o'tadi ikkinchi bosqich ishlatishni boshlash birinchi qator keladi komment kerak emas ikkinchi qator komment kerak emas uchinchi qator kerak emas to'rtinchi qator konsol log yuri. ya'ni y yeah. shunaqa variabl bor to'g'rimi javascript endi buni o'qiydida y man birinchi creation phase da o'qib chiqqanimda ye dasturda bor edi demak lekin hali intiai bo'lgani yo'q bu nima qilaman deydi error beraman bu let bu kamiga temporal dea zonda error beraman bu narsani keyinroq ishlatgin pastroqda ishlatgansan buni deb aytaman deyapti javascript x x jaasri c boshqa o'sha mavzulari bu ham nima x undefined teng bo'ladi andefind keladi yerga qayerda javaskript bu yoqda ishlatilgan lekin bu narsa javaskript bilyapti bu narsalar borligini nimaga chunki eeutione birinchi facda cretion facda hamma narsani bilib olgan nima borligini nima kreate bo'lgan nima yasalgan let nima bo'lgan funksionda nima bo'lgan funkstion ham ishlaydi bu yerda hozir endi o'shalarni bog'lab oladi hozir qanaqa bog'lashini o'rganamiz endi uh, pant ochaman aytaylik mana mana bu dasturimiz dasturimizda execution konteksti o'zini bog'laydigan datalari bor aytaylik var xni o'ziga bog'lab qo'yadi Creation var creationac undefinedga teng bo'ladi Ups, o'ng qo'lda yaxshi yozolmayman bu yerda let y olib uni ham bog'lab qo'yadi faqat hali ishlatolmaysan degan error bilan masalan masaland hammasi bog'lanib ketaveradi shunaqa hamma deklarationlar funksionlar polniy ichidagi hamma kod bilan keladi function. mana mana bu yerdaga shu orqali ishlaydi hozir ikkinchisi en uh, endi eeusion kontekst ikkinchi facsida ikkinchi faceda endi ii tenglashshni boshlaydi birga bir oltinchi qator kelganda undefindemas birga teng ekan deydi keladida de, a uh, tenglashtiradi ikkiga uh, qolganlarni ham nima bo'lsa tenglashtirib chiqadi okay shu bilan ikkinchi face tugaydi ikkinchi face execution face ishlatish bosqichi. Execution b global anaqada bo'layotgan narsa bu endi Endi bunisiga ham e'tibor beringlar global exsecution contextda bo'layotgan narsa bu endi har bitta funksiya uchun xuddi shunaqa execution context bor xuddi shu narsalar endi funksiyalar ichida davom etadi shu narsalar funksiyalarni ichida davom etishni boshlaydi bitta bittalab yana rebularni uh, ichida ham xuddi shu narsalar bo'ladi okay davom etamiz birinchi faceda birinchi qiladigan ishi deklarationn saqlab qo'yish xotirasiga hostin shu joyida ishlayapti buni tushundik a tushundinglarmi bu joyini okay ikkinchisi scope chain yasalishi scope chain nima buni o'rgatmaganman scope chain skoplarni bir biriga bog'liqligi masalan hozircha oddiy tilda dehqonchasiga o'rganamiz funksiyani ichida konsol lok qilsam xni chiqadimi konsolga x chiqadimi chiqadi Nima nimaga nimaga chiqadi chunki u global scopeda turgani uchun e, function scope global sopd o'zgarishni o'q oladi zo'r demak bizada de scope zanjirdagi narsa ekan Prototype esinglarda obyektgacha borardi obyekt nolga borardi xuddi shu narsa bizada bor scope chainda Bu yerda execution context degan narsa bo'lyapti bu yerda ha endi yana paint ochaman o'xshamagan rasmlarni chizish uchun mana bu global to'g'rimi globalda x turibdi mana endi global ichida hamma narsa funksiya aytaylik funksiya mana mana bu funksiyamiz x ishlata ekanmanmi? ishlata olaman chunki tepadan o'qiladi pastdagi tepadagi narsani o'qiolmaydi chunki tepadagi narsa bor уje işte, bor bu narsa o'qoladi buni endi funksiyani ichida yana funksiya ochsamchi o'qiy oladimi xni oladi. u ham o'qiydi chunki bu ham bu scope tepadagi scope degin narsani o'qi olaydi bu ham o'qi olaydi demak buni ichida y ochsamchi bu o'qiy oladimi o'qiydi o'qiydi bu ham tepasida lekin buni ichida boshqa anaqa ochsam masalan a degan buni bu funksiya yo'qolaydimi mana mana shu olmaydi, tepadagi funksiya olmaydi buni globalda buni. Yo'q, ani. ana olmaymiz, chunki biz cheindan uh, tashqarida endi men savol bor edi-da. mana shu payt fanksion ichida fanksion bo'lganda var bilan ochilsa o'qi oladimi yoki bolasi var bilan ham o'qilmaydi. chunki var da, var o'zi function funkstion bor-ku. baribir endi qaranglar mana buni mana bu sizlarni kodinglar shu yozayotgan kodinglar bitta blokni ichida if degan masalan bu blok o'zini skopi bor va bu blok funksionni ichida funkstion skopi bor endi bu yerda va funksion globalni ichida global, global skop bor mana mana shu narsa chain o'sha şey, skop chein degani mana shu narsa qaysidir joyda sizlar qanaqadir skopdasizlar de, kodinglar o'sha kodinglar qanaqadir skop ichida va u skopni tashqarisida qanaqadir skop, skop bo'lishi mumkin agar globalda yozmayotgan bo'lsanglar globalni yozsanglar global уже nolga boradi bu bo'lmaydi lekin funksioni ichida yozyapsizlarmi demak funktion bitta tepadagi skop bor o'shani ichidagi narsa hamma narsani o'qiydi kodda oddiy narsa mana x to'g'rimi -ma? mana let o'zimga okay mana global mana mana shu joy mana mana shu kodimiz hammasi global va funksiya function scope o'zini skopi global scope function scope function scope global scope ichida x o'qi -kol, olamiz chunki global scope tepadagi narsa endi yana bitta funksiya ochaman Z degan mana bu mayli Z emas a degan log Z. ko'rdinglarmi Z ham o'qiyapman nimaga Bu tepasidagi scope ichida bu endi Z ni pastga tushirsam de, de tepadagi funksiyani ichida de Z deb yozsam menga nima keladi error keladimi chunki chunki boyagi rasmga zid bu narsa boyagi rasmga zid chunki man hozir blokni ichida yozgan kodim ko, bu kod haqida xabari yo'q ichidagi narsa lekin bu blok tepadagi narsa bilan xabari bor tepada bo'lgan narsadan xullas bu chain zanjir xuddi shu narsa va bu zanjir qachon yasalar ekan qachon yasalar ekan execution phase da execution context na birinchi fasida ya'ni birinchi bosqichida yasalish bosqichi creation phase da yasaladi scope chain dasturdagi skoplarni qaranglar buni yana bitta isbotini ko'rsataman sizlarga fn chaqiraman z z is -defined. is not not defined defined creation tfac esinglarda cretion face nima qildi hozir funksiyani o'zini kreation faci bor konsol zedni ko'rdi va buni buni o'tqizoradrtion face buni bilasizlar otibuni lekin buni ani o'zini creation fasi bor endi bu holatda zed o'zini xotirasida qoladi bundoq qilsam ham zed ishlaydi bundoq qilsam ham ishlaydi endi eksecutionga kelganida zedni qaraydi skopchenda yo'q bu narsa creation phase o'zida ham bo'yaptiku chain tayyor uje creation phase skope chainni tayyor qilib beradi bizaga mana mana buni o'zini skopi bor ani o'zini skopi bor global o'zini skopi bor creation o'sha execution context birinchi bosqichida hamma narsa tayyor endi nima bo'ladi to'rtinchi qator kelganida o'sha funksiyani birinchi qator ishlasa javascript bu kodni ko'radida to'xta deydi creation face manga scope mana bunaqa joylashgan va bu scope bilan ichida falon falon variablelar falon joylarda turibdi deb aytgan deydi javascript endi ju shunaqa demaydiku sizlarga uchun shunaqa deydi deydida nima qiladi endi z demak zet demakbu manga uh, man ishlatolmayman işte buni chunki bu meni scope'imdan tashqarida mani qo'lim uh, yetmaydi bu narsaga deydi de. va error keladi -de, nima degan is not defined degan bu narsa defined bo'lmagan degan xuddi shu kodda lekin sakkizinchi qatorda yozsam z chiqadi endi nimaga chiqadi chunki bu yerda endi creation phase retionfae o'zini skopi ochilgan va zedni o'zini skopi bor shu skopni ishlatamiz biz. shu scope ichida bu zed uh, registratsiyadan o'tgan mana shu bo'limga aloqador masalan Uh, insonlarni qanaqadir bo'limlarga ajratsanglar falonchi degan insonni b bo'limga o'tkazsanglar ada o'sha falonchini topa olasizlarmi yo'qa xuddi shunga o'xshash bu ham biza mana shu yerda top olaymiz buni mana shu joyda topa olamiz okеy skop chain shu uchinchisi this kalit so'ziga qiymat berish creation pasda bo'larekan bu his kai so'zga qiymat berish esinglarda bo'lsa this, this global getting function da almashtirsak bo'lar edi to'g'rimi function call da masalan bitta man call qilib turib thisga ah, qanaqadir obyekt berib yuborishim mumkin konsolo this endi mana bitta nimaga teng bo'ladi o'sha obyekt man bergan obyektga agar man bundoq qilmay funksiyani o'zini chaqirganimda nima bo'lardi window teng windowga teng endi bu yerda rtc yana boya aytgan narsalarimiz bo'lyaptition fae mana mana shu joyga keladi funksiyaga keladi har bitta eseution kontekstga bittadan bitta donadan this degan kalit so'zini biriktirib chiqadi main digan, execution d globalga nimani biriktiradi hi sifatida nima windowda no? window window <laughs> bring... Vi... hmm. obyektini agar not bo'lganda global bo'lardi global obyekt desak ham bo'ladi windowni global obyektni tenglashtiradi bizani nimada window to'g'rimi brauzerda window bo'ladi har doim mm -hmm. hop window bizada hozir nimaga creation face shuni tenglashtirdi hozir bizaga mein anaqada global execution kontekstdagi this windowga teng endi uh, funksionni o'zida ham eksekution kontekst bor to'g'rimi endi yani buni o'zida ham eksekution kontekst bor bu uh, biza shunchaki chaqirsak creation phase. This function na function ichida nimaga tenglaydi windowga globalga shu global window nimiet tenga endi biza mana bu qatorda call. qilib qo'yamiz this o''riini obyektga tenglashtirib creation phase endi bu narsani bo'sh obyektga tenglashtirib qo'yadi va execution anaqaga facega kelganimizda ikkinchi bosqichga kelganida nima bo'ladi kod bitta bitta o'qiydi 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 konsol log deydida mana bu narsani kelib ko'radi bu shunga o'xshash narsa ko'radi bu bo'ldi nimaga chunki creation face mana shu narsani tenglashtirib bergan bunga shuni ishlatasan deb okay buni tushundik a uchinchi bosqichini birinchi bosqichni uchinchi bosqichi bosqichlar ko'payib ketdi Execution eeution kontekstni birinchi bosqichini 3-chisi. bu tushunarli bo'ldimi umumiy hammasi birinchi fay ikkinchi fayse oson ikkinchi phase nima Kod shunchakibit bitta bitta bittalab bitt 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 ishlab chiqish bo'ldi tamom tushundinglar buni bitta savol bor edida masalan hozir global execution konteksti e, hamma o'zgaruvchini olib ketadi va funksiyani borligini olib ketadida ichini o'qimay ketadimi tushunmadim e, masalan global execution konteksti hozir uzr aytmoqchiki hozir global kontekstda bor o'sha berganlarda keyin funkilar birinchi o'qib ketadi keyingi bosqichda esa ularda qiymat berib ketadimi deyapti ikkinchi bosqichda qiymat ham beradi execution aytdimi qaydadir aytdimmi bu yerda qiymat beradi hozir ko'ramiz qayerda aytganman mana mana bu yerda o'zi belgilab qo'ygan ekanmanu mana execution phase kodni ishlatish va o'zgarschlarga qiymat berish <laughs> tushundim endi bu execution context haqida edi uh, manimcha um, to'qson foiz odam tushunmadi to'g'rimi <laughs> normal holat <laughs> normal holat chunki mani o'zim ham bu narsani o'qib tushungunimcha bir adashmasam mana shu execution context mavzusini bir sakkiz martadan даже undan ham ko'p qayta qayta o'qiganman o'zi javascript nimaga engine orqa tomonda nima ish bo'layotganini tushunish uchun bu normal holat okay kelinglar rasm titkilaymiz mana rasm yo'q sizlarga tushunarli bo'lmasa kerak hozir rasm bilan miyada saqlash ancha oson bo'ladi gif ko'rgandim shu pastroqda bu qorada chizilgan qora backgroundda turgan uh, scopche olsangiz bo'ladi anavi uch xil rangda ko'rsatilgan o'sha şey sal uh, yaxshiroq uh, tushuntirgan shu mana shuni o'qiganmana mana buni ham ko'rsak bo'lar ekan mana ho'p nima qilyapti bitta -la, o'qib memoryga saqlab chiqyapti birinchi undefined bo'ladi keyin ikkinchi fayzeda mana hozir bu birinchisi ketyapti adashmasam ikkinchisida endi qiymat berib chiqadi hammasiga birinchisi tugab bo'lgan ekan bu buyoqda endi qiymat berib chiqyapti bu buyoqda mana birinchisi bo'lsa kerak mana bu yo'q okay hop b нормальный rasm chizib qo'yishmagan ishlatadi deb mana mana bu ham yomon emas qaranglar eetek bu bu stek o'zi call stek bu call stek bu nima bu global Execution context pastda turadi bu hamma narsa ishlab bo'lmaguncha eng pastda turaveradi mana mana shu uchun ham dasturda nima ishlaydi hamma globaldagi hamma narsa ishlaydi chunki eng pastda bu hammasini ushlab turadi bu chenni eng tepasida turgan narsa bu nima bo'ladi endi ikkinchisi funksiya chaqirsanglar funksiya o'zining execution konteksti bilan keladi funksiya bu oddiy narsa va bu oddiy narsa ya'ni shu funksiyaga JavaScript execution context birlashtiradi ya'ni funksiya kerak bo'lgan hamma narsa funksiyani variabllari kerak uh, funksiya ichida nima bo'lsa hammasi kerak to'g'rimi hamma narsa hammasini shunchaki birlashtiradi JavaScript. This javaskript so'zi masalan yana nimalarni aytdim yana bitta narsa qoldi nima Execution context funksiyaga yana nimani birlashtiradi nima qo'shadi ni birlash funksiyani scope chain ga qo'shadi Scope chain ana Scope chain ya'ni buni funksiyani o'ziga bitta scope beradi endi aytadiki e bu o'zingni ichingda nima ochilayotgan bo'lsa shu skopda endi bu mana mana shu skopdan tashqarida emas buni yaxshilab hozir o'rganamiz Yaxshi, yana bitta yaxshi yax, mavzu bor uni o'rganamiz hozir xullas uh, bu execution context, umumiy qaragandagi uh, holat bu hop yana bitta tushunarli bo'lishi uchun mana bu joyga qaraymiz endi ancha hamma narsani ko'rganimizdan keyin JavaScript tomonidan ochiladigan ma'lumotlar bloki bo'lib ya'ni ma'lumotlar jamlanmasi ichida hamma narsa bor bizga kerak bo'lgan bizga kerak bo'lgan hamma narsani bitta bitta o'qib oladi ayni damda ishlayotgan kod uchun kerak bo'lgan barcha ma'lumotlarni o'zida jamlaydi hamma ma'lumotlarni o'zida jamlaydi masalan diskal so'z o'zgaruvchi funksiyalar Okay, bu execution context kontexst edi event loop degan mavzu bor oxirda turibdi uh, mana mana shu mavzuga kelsak uh, execution kontekst yana e bir marta xudo xohlasa takrorlaymiz xudo xohlasa Savolingiz bo'lsa beringlar keyingi -ge mavzuimiz leki like, environment haqida bo'ladi Hop, tushunmaganlar minus plus qo'yinglar kim tushungan bo'lsa plus tushunmagan minus o'zim uchun uyat emas tushunmagan inson uchun uyatemas aytib qo'ying <laughs> birinchi dars hali bu narsa plyus minus oky minus oxirida kelibdi minus plus bo'lsa yaxshi tushunmay turib tushungan ekanlarda bular ba'zilar tushunib turib keyin tushunmagan ekan оkе o'rtacha tushungan ekan ko'pchilik biru uchni qaytarsangiz yaxshi bo'lardi ho'p hozir minus plyus minus tushunmay tushunib tushunmay qolibsiz zo'ru okay bir uchh takrorlab qo'yamiz r uchinchi holat his kalit so'ziga qiymat berish buni manimcha yaxshi tushuntirgan edim ya'ni har execution bittahis degan kalit so'z bor globalda bitta this fonbitta this hammasi nimagadir teng to'g'rimi nimagadir teng qayertadir andefin qayerdadir window ozi qayerdadir obyekt qayerdadir yana nimadir xullas creation uh, pfaseda uchinchi bosqichida nima bo'lar ekan visga qiymat beriladi vi nimagadir teng vi mana bunga teng deb aytadi masalan vis windowga teng deb yozib qo'yadi creation phase de, chida, execution context o'zini xotirasiga javascript uchun javascript endi vis ishlatmoqchi bo'lsa bu allaqachon da tayyor qilingan bo'ladi this degani nimaligini JavaScript bilib ishlatadi masalan hozir man konsol this deyapman Men bitta bo'lsa bind qilganman JavaScript qatdan biladi buni. Qatdan bilyapti? JavaScript asa, oye, bu uh, narsa voy, nima bu deb tushunmay qolishi mumkin to'g'rimi windowga teng bo'lish kerak edi lekin men buni chaqirayotganimda bundoq qilyapman bu o'zgaryapti o'zgarish bu o'sha şey, creation phase deb aytgan narsa funksiyalar creation phase yana bitta narsa qachon ochiladi qachonki invoke bo'lganda funksiya ishlaganda ochiladi Cre creation phase umuman execution context function execution context chaqirilgandagina ochiladi funksiya uchun bu chaqiriladi function execution context boyagi ikkita bosqichni amalga oshirish boshlaydi mana funksiyani chaqirdik ikkita bosqich boshlanadi qanaqa birinchi bosqich creation phase, ya'ni bor narsalarni xotiraga saqlab chiqish ikkinchisi execution. endi shu bor narsalardan foydalanib ishlatish ana endi this kalit so'zi birinchi keldi savol agar creation phase this facai so'zi nimagadir tenglamaganida konsolga nima chiqarar edi undei chiqarardi yoki bo'lmasam awesome error. nimadir bo'lishi kerak to'g'rimi agar execution creation phase da bo'lmaganida ya'ni mana shu dis kalit so'zi creation phase nikini 3-chi bosqichida yozildi dis kalit so'zi nimagadir tenglamaganida 1-chi o'sha nimada creation phase da execution qilayotganida konsolga this chiqmas mana mana shu 3-chi narsa creation phase pfaseda bolad. Yasal bo'ladi yasalish bosqichida bo'ladi visga tenglaydi nimanidir va ikkinchi bosqichda endi shunchaki vis bilan ishlaydi o'sha dasturimiz şey, da Fun funksiya vis bilan ishlab ketadi bo'sh obyektligini tushunadi uje ikkinchi bosqichda kodni ishlatish bosqichida shu sabab konsol logga bo'sh obyekt chiqyapti hozir shu sabab chunki creation phase da obyektga tenglab qo'ygan edi bu bo. 3-chi bosqichida mana 1 3 da. biru uch bo'lishidan avval bo'lsa boshqa narsalar ham bo'lgan edi biru bir bo'lgan edi ya'ni o'zgaruvchi funksiyalarni deklaraoni saqlash xotiraga hosting orqali tushuntirdim buni scope chain yasalishi scope bu narsa ham bo'lar ekan demak ya'ni masalan mana shu a qaysi skopdaligini bil, bilishi kerak funksiya bu tepadan kelyaptimi pastdan kelyaptimi to'g'rimi bu ham scope chain nüje, ulab qo'yadi tashqariga chiqmaydi buni ichidagi deklara o'sha sopda shu uchta narsa bo'lyapti va bu hammasi eksekution konteksta kontekst haqidagi ma'lumotlar Execution eeusionkontekst haqidagi ma'lumotlar edi yana savolinglar bo'lsa yaxshilab o'ylab beringlar chunki bu mavzu jiddiy mavzu tushunmagan joyinglarni bemalol so'ranglar shu uh, narsa uchun ham mansizlar bian dars o'tyapman tushunmagan narsanglarni tushuntirish uchun o'rganib olarman degan narsa emas Çünmə deyirəm, sorayın. Açıl et. Açıq, açıq rahat çünürəm mən bu nəsəni. İnşallah. Hop, sual in equations. Minus qoyğanlar hələ də oşə minusdadı? Okay. o'sha minus nimaga minusligini aytsanglar yana bitta takrorlab qo'yamiz hozir minus qo'yim abdulaziz aka nimaga minus qo'ydingiz qaysi joyini tushunmadingiz uncha kamiga ikkita minus qo'ygansiz abdulaziz aka boshqa insonni qidiramiz minus qo'ygan xo' halimjon akbarov ham qo'yibdi hop sizchi nimasiga tushunmadingiz umuman olganda общий bir tushuncha paydo bo'ldi anaqa. endi bitta boshini ko'rib uoisim kerak darsni yozilib bo'lgandan keyin yana bir marta to'liqroq tushuncha bo'lishi uchun lekiн общий qanaqadir tushuncha bo'ldi lekin bittada tushunish qiyin bo'ldi nimagadir okay hozir o'sha narsani ham hal qilamiz inshaalloh hop qaysi birini ko'rsatsam ekan mana shu gif bor edi mana shunaqa man bu mana adashmasam gif shu gif emasmi okay ha. mana qaranglar mana bu uh, call stack. bular funksiyalar hozirgi o'rganayotgan mavzuimiz juda ham shu narsa bilan bog'liq kelinglar boshqa tarafdan endi shu mavzuni tushuntiraman sizlarga mana main nima global global funksiya bu bu funksiya Main funksiya global bu umumiy butun dasturni ishlatadigan funksiya mana mana bu bizani dasturimiz tasavvur qilinglar bitta funksiyamiz bor bo'ldi boshqa narsa yo'q o'zini o'zi chaqiryapti bu joyiga e'tibor bermaymiz ustiga minib ketaveradi hozirtolai global nimamiz bu meinga teng Main ishlaydi Main ichidagi funksiyalar ishlashni boshlaydi endi arabjon nishonov nimadir yozyaptilar manimcha oxirida so'rasam tushunmadim deb o'tirasiz yaxshilab qarang okuti zo'r tushundim lekin hozi tushuntirib berasizmi unda hazillashdim demanga okay qaranglar endi coll stek bu funksiyalar ishlatadigan joy funksiyalar ishlatadigan joy qaysidir funksiya keladi ishlaydi ketadi yana nimadir keladi ishlaydi ketadi esinglarda bo'lsa maksimum clste degan error ko'rsatgavdimman reeion mavzusida colstek to'lib ketadi funksiyalar to'lib ketadi mana mana shu narsa shuni ko'rsatgan shu kodni yozib hozir konsolimga tashlasam xuddi bitta error keladi avvalgidek mana function reun return ham shart emasku mayli fu mana ko'rdinglarmi maksimum stack size exceeded. col stack, col stack mana buyoqa ham col stack, bum ham col stak nimadir uh, yaqin nimami uh, o'xshashlik a endi bir dasturha yozuvdik orqayo qaytadigan bo'lsak alert la balo battarlar qilgan edik mana mana coll stack. nima qanaqa ishlaydi col stack hozir Bizda mana coll stack bor col stack bor costekda order boshqacha birinchi kirgan oxirgi chiqib ketishi kerak to'g'rirog'i mana bundoq bo'lishi kerak me mein oh. kiradi uh -huh. mm -hmm. bo'ldi endi buni ustiga nimadir kirishi mumkin ya'ni mein to'g'rirog'i uh, global to'g'rimi полный kodni ishlatish kerak demak buni ichida de endi nima bo'lsa o'shalar ishlashi kerak bu ishlar tugashi uchun to'g'rimi Logically to'g'ri ya'ni main tugashi uchun uni ichidagi hamma narsa tugashi kerak to'g'rimi bitta baklashkani bitta idishni bo'sh deyishinglar uchun ichidagi de hamma narsa tushib ketishi kerak to'g'rimi ichida nima balo bo'lsa hammasi tushsa o'shandagina o'sha idish bo'sh deyiladi endi sizlarga savol Call stack bo'sh bo'lishi uchun nima bo'lishi kerak hamma funksiyalar o'sha ishlab bo'lib hozir siz ko'rtgan funksiya u o'zini o'zi chaqiravergani uchun shunga tugamaydi hech qachon shuning uchun calstek shunaqa rol beri oka demak hamma narsa ishla bo'lishi kerak to'g'rimi hamma funksiya ishda bo'lishi kerak call colstek o'sha idishdek bo'sh bo'lishi uchun endi call stek bo'sh qachon bo'ladi qachonki main tugasa nimaga xuddi shu qoida meinga ham ishlaydi endi mein qachon bo'sh bo'ladi ya'ni qachon tugaydi qachonki ichidagi hamma narsa tugasa to'g'rimi idishni tammasini to'ksanglar bo'sh bo'lar edi meinni ichidagi hamma narsani to'ksanglar endi mein bo'sh bo'ladi mein bo'sh bo'lganda coste bo'sh bo'ladi hamma funksiyalar ishlagandan keyin mein ham chiqib ketadi endi endit qandoq endi qaranglar main keladi birinchi qator masalan hech narsa yo'q birinchi qatorda main keldi call codstekga ke tushdi Main başlaydı, dey, qatar, qatar də, Manə, endi ishlatishni boshlaydi ichidagi kodlarini birinchi qator sakkizinchi qator keldi konsol log nima qiladi funksiya bu oladi tashiydi tepasiga consol log mana consol log ishlaydi yerda. endi nima qiladi konsol log qachon tugaydi shunda chiqadi bu yerdan o'zini ishini bitiradi javascript shu narsa bilan ovora bo'ladi shu narsani tugatadi javascript, JavaScript. E, ona, mana mana shu uchun single fred deyiladi javascript bitta ishni qiladi faqat call colstaa tushgan narsa bitta dona bitta narsani qiladi mana konsol log ichida hech narsa funksiyasi yo'q o'zi nima qiladi endi konsolni ishlatish uchun urinadi va ishlaydi ishlaydi va o'chadi mein o'chadimi o'chadi o'chadi nimaga o'chadi o'chgandan keyin yana o'chadi nimaga o'chadi chunki kodni oxiriga bormadik kodni oxirigacha bormadik agar bosh bo'lsa bosqqolganlarini ham bajarib bo'lib keyin endi ok endi birma bir pastga tushishni boshlaydi keladida yana bitta funksiya ko'radi nima qiladi buni colstea qo'yadi aytadiki bizada bitta vazifa chiqib qoldi o'shani qilamiz deydi call stackga. okay ber vazifangni deydi de, ustida de ishlaydi o'sha cod stek nimadir kerak-ku, ishlaydi endi Ishlaydi de, nima qiladi endi tugatadi va tugaydi endi funksiyani ham chaqirib qo'yganmiz pastda masalan nima qiladi Main tugaydimi yo'q yana oxirgi qatorgacha o'qishni boshlaydi dasturni de, function ishlatilgan buni ham ishlatish kerak bizada vazifa bor vazifa funksiyani ishlatish nima qiladi funksiyani ichida keli Yani bitta Alert deylik bu safar funksiyani ko'radi va funksiyani colstek tashlaydi funksiyani ishlatib ber deydi call steka JavaScript okay. de. endi okay funksiyani ishlatib beraman deydida funksiyani ichiga kiradi bitta endi funksiyani ichiga kiradida nimani ko'radi Yani de, <laughs> de, de, yana bitta vazifa ko'radi endi javascriptda javascriptda endi yana bitta vazifa bor ishlatish kerak bo'lgan nima qiladi funksiyani o'chirib turib buni beradimi yo'qtr o'chirmay turib tepasiga yozadi endi funksiya <laughs> tugashi uchun bu tugashi kerak degan qoida bu endi buni ishlatishga o'tadi va nima bo'ladi bu ishlamaguncha tugamaguncha pastga tushmaydi endi jaascri topda birinchida turgan nima funksiya alert hozir alert ishlab tugaydi funksiya oxiriga yetadi dastur oxiriga yetadi colstek tozalanadi manda bitta <coughs> savol bor yaqinda o'sha bitta statiya o'qiganimda man bu nega javascript однопоточный язык программирования o'zbekchasini bilmayman однопоточный deganni single ha agar to'rtta kompyuter protsessori to'rtta mm yadrosi bo'lsa ham lekin u to'rtta yadrosini faqat bittasidan foydalanadi shunaqa dasturlash tillari bor o'shani to'rttasidan to'rttasi bo'lsa to'rttasidan foydalanadi shu однопоточный bo'lgani uchun mana shu siz ko'rsatgandea hozir navbat ma navbat ketma ketlikda qigani uchun shunaqa qilib shuning uchun одпоточ deyiladimi shu Şu, shu narsa cold coldstek shunaqa ishlashi uchun shunaqa deyilgan single fret deyilgan bu narsani amalga oshirish ya'ni buni malti qilib bo'lmaydi lekin nima qilsa bo'ladi asinxron ishlatsa bo'ladi endi asinxron mavzusi bor endi bu yoqda codsteke bilan yana boshqa qatorda ishlaydigan joylar bor ular endi umuman boshqa mavzu event eventda ko'ramiz lekin JavaScript single thread chunki u call stack shunaqa ishlaydi javaskriptda u hamma nimalardan foydalanib chiqa olmaydi, xotiradan olib call stack alohida ochib chiqa olmaydi. chunki nimaga nimaga unaq qila olmaydi chunki har bittasiga alohida eeutionalohida scope qilolmaydi u JavaScript bitta dona fayl uchun umuman uh, xato bo'lib ketadi keyin masalan x buyoqda x buyoqda global anaqada turibdi main da turibdi tasavvur qiling mana Main menda turibdi to'g'rimi x Main menni eontes ichida x variabli endi siz aytgandek xuddi shunaqa ishlasa nima bo'ladi buyoqda yana bitta call stack bor siz aytmoqchi bo'lgan yana bitta cost bo'lishi to'g'rimi yana bitta stack mm -hmm. endi yana bitta men bo'lishi kerak chunki ixn olish uchun men bo'lishi kerak bizda to'g'rimi endi ikkita işte xotira bir biri bilan qanaqa qilib ishlaydi ishlaolmaydi shuna shunaqa holati bor buni shuning uchun single thread ishlayapti hozir mnogo shunaqaопточный nimalar bo'lsachi muli dasturlash tillari ularni yaxshilab o'rganib ko'rmaganman lekin ularni o'zini yo'llari bor lekin aniq rahmat оkей endi bu narsani isbotlash uchun sizlarga alertdan keyin kelinglar konsol qilaman konsolga finishing deyman ho'p oxirida uh, nima bo'lar edi esecution kontext to'g'rog'ifn uh, kelardi to'g'rimi boyagi nimaga qaytamiz mana fn keladi fendan keyine funksiyani ishlatish uchun nima keladi alyot keladi alyo keladi endi konsol log ishlashi uchun nima bo'lishi kerak alert tugashi kerak alert tugashi kerak to'g'ri <laughs> alert qachon tugaydi shunda keyin qator ishlaydi konsol log ishlaydi shu bilan tugaydi sekin bu tugaydi bu tugaydi main tugaydi endi kelinglar bu narsani ko'ramiz dastur o'zida qaranglar mana biza hozir o'n to'qqizinchi qator keldi uжe refresh qilaman mana bir chiqdi undefined chiqdi bir chiqdi qayerdan keldi x birinchi sakkizinchi qatordan undefined keldi o'n beshinchi qatordan bir keldi lekin finishing degan narsa nimagadir ko'rinmayapti chunki biza hali alertni tugatmadikbosmadik ana mana shu call colstek ishlashiga zo'r misol colstekda hozir konsole log emas alert turibdi mana shu joyda alert turibdi haliyam haliyam turibdi ishlayapti bu o'tiribdi <totartu> bizani hali u kamiga windowni onloadi ham tugamagan Unload degan funksiya ham kelishi kerak bu yerga hali okay nima bo'ldi endi bu nima bo'ldi funksiya alertni uh, ishlatdi alert endi codstada turibdi bo'ldi yo'lini to'syapti mana bu uh, tredni blok qilish deyiladi bitta dona thread'imiz bordi o'shani bloklab qo'ydi yopib qo'ydi yo'lini boshqalar ishlamayapti hozir bu qachon tugaydi bu vazifa o'shanda qolganlarga o'tadi navbat endi alert tugashigi uchun biza nima qilishimiz kerak okni okay, bosishimiz kerak alert degan funksiya o'shandagina tugaydi colte o'shandagina tozalanadi va konsol log keladi col stekada java stript log ishlatadi bu yoqqa endi consol log ishlatadi alertni ishlatib bo'lgandan keyin ki. keyin shu bilan funksiya tugaydi keyin main tugaydi okayni bosamiz ko'rdinglarmi finishi chiqdi endi Ha, menda <iongülüyor> savol bor edida shu erda hozir alert boshgandan keyin finishing chiqyaptiu o'sha bosilmay qolsa n uda anlo bo'lmaydi endi anlod bo'lmagan holatda osha konsolga yoki nimadir chiqarsa bo'ladimi hech narsa chiqarmaydi hech narsa qila qilolmaysiz hech narsa ishlamaydi qaranglar o'zim yozaman enter bosyapman ovozini eshittiringmi yoki mana mana skrinni ham bloklab qo'yadi ja hamma narsani hamma narsa bloklanadi colte hamma hamma narsa bloklanadi coll stekga bu narsa tushyapti tushadi lekin ishlamaydi to'g'rirog'i tushmaydi aytmoqchi bo'lganim bu narsa ketma ketlikka keladi bu narsa masalan bundan keyin bu ishlashi kerak degan ketma ketlik keladi vazifalar ketma ketligiga lekin ishlayotgan ayni damda ishlayotgan narsa alert qolganlarga yo'l bermaydi qolganlar ishlashiga yo'l bermaydi bo'ldi egallab olgan hozir col stekni okayni bossang ketaman deyapti okayni bossang ketaman deyapti shunaqa odamlar ham bor pulimni berib ketaman deydi shunaqa bu manimcha ohеrеda turgan odamlarda tasavvur qilsak bo'ladi masalan o'n kishi очередa turgan bo'lsa ularn ochеред е aniq ular ketma ketlikda bajarilishi kerak chekkadan kimdir o'n birinchi odam to'rtinchi qatorga turib olaman desa yo'q deydi уже to'rtinchi odam bor deydi shunaqa narsani bilish uchun stakda ishlash mexanizmini o'sha <muchos> birinchi <muchos> kirgan oxirida chiqadi <muchos> mexanizmni и en tushunsa <muchos> уже bo'ldi sababi main men re avtomatik bloklangandan keyin hamma narsa bloklanadi butunlay okay ketma ketlik hozir bular aytgan ketma ketlik anaqadagi очередь borku magazin qayergadir kirganimizdagi очред u teskari birinchi kirgan birinchi chiqib ketadi to'g'rimi teskari biroz teskari lekin bizada nima birinchi kirgan oxiriga chiqib ketishi kerak first in first out bo'ladimi yoki last out yo'q first in last out Kifo'da. last out nima bo'ldi hmm. bu uh, yerda main kirdi birinchi kirdi main mein t birinchi bo'lib tushdi oxirida chiqyapti nimaga meinni ichidagi narsalar ishlaydi funksiya endi masalan funksiya alertdan birinchi kirdim costekka mana mana shu funksiya main eng birinchi kirgani o'sha kutib o'tiribdi hamma narsa okay funksiya tugashi uchun endi alert keladi ichidagi alertni endi kutyapti bu okayni bosganimdan keyingina finishing chiqishi kerak mana oho oo bosib boib bo'lgan bo'lsa kerak okay tushundinglarmi enterlarim endi ishladi boya sizlarga bosib tashlagan enterlarim boru endi ishladi o'sha ketma ketlik ketma ketlik mana shu qolganedi ishladi mana call colste qanaqa ishlashi bitta javascript shu patoki bo'lyaptimishundashu bitta single thread javascript reo'shaning uchun asinxron degan tushuncha bor jaasripda asinxron ishlatish kerak promiz qilish kerak degan narsalar sedanuga o'tkazish kerak degan gaplar bularni endi bu event loop mavzularini yana ham chuqurroq ko'ramiz endi call colstek tushundika to'g'rimi ana endi man sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan narsa boshqa man sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan narsa call colsteka tushadigan har bir mana shu funksiyalar frame deyiladi frame va bu frame bilan har birida execution konteksti bor biz o'rganayotgan narsa shu execution konteksti bor bularni har bitta mash call coll stakga tushgan e funksiyani execution konteksti bo'ladi Call colstaka tushishi bilan creation phase резки yuguradi creation phase резко yugurib oladi oladida nima qiladi ikkinchi pfasga beradi ikkinchi bosqichga beradi execute qiladi резки masalan funksiyada funksiya keladi mana funksiya keladi keladida birinchi exsecution kontekst ochilishni boshlaydi bunga eksecution kontekst ochiladi Creation pfae buni bosqichlari bor endi cretion birinchi boshlaydi undan keyin eksekute qiladi funksiyani eksekute qilayotganda endi konsollar chiqsa bu yoqqa yozadi loglarni endi logo o'ziga yana xuddi shu jarayon ketadi logo o'ziga shu narsa ketadi buni o'zida execution context bo'ladi buni ham creation, creation qilib yani oladi va buni execute qiladi tugida bu o'chadi shu bilan xotiradan funksiya tugida creation bo'lib o'sha hamma execute bo'lgandan keyin bu ham o'chadi man sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan narsa mana call stackga tushayotgan har bitta funksiyani konteksti bor shunaqa ichidagi va tashqaridagi narsalar bilan ulaydigan tashqarida nima bor ichkarida nima bor hammasi execution context orqali bilinadi masalan alyortni ichiga yozaman javascriptdagi kod qayedan biladi qatedan biladi bu narsa borligini chunki bunda execution kontekst bor execution kontekst main execution konteksti bilan ulangan bunga referensi bor buni ichida nima bor x bor let x bor var x masalan x bor endi alert x qilsak funksionni ichida nima qiladi endi buni Creation phase o'zida bo'ladigan narsa xni qatta joylashganini belgilab qo'yadi falon joyda joylashgan falon scope'da, falon nimada frame ichida okay shu orqali ishlatamiz biza xni qaysidir funksiyani ichida bu mavzuga yana ham chuqurlashamiz hozir yoki charchagan bo'lsangiz, keyingi dars qoldirishimiz mumkin xohlasanglar chunki bu mavzuni yana bitta chuqurroq nimasi bor ikkita okay tushundinlar jo tushunmasak event davom etamiz-da. etamizyodavent oxirda hozir bo'lmaydi Tushundinglar buni Siz yaxshi bo'ldi minus qo'yganlar hali ham minusmi yana bitta shu darsni ko'rsanglar <laughs> xudo xohlasa va shuncha gapirgan ekan shunda ham tushunmagan ekanmiz dersizlar okay keyingi mavzu lexical environment bu endi execution contextni bir qismi Bu execution context tushungan odam lexical environment nimaligini shu qiyin emas breakdown qilmaymizmi Breakdown breakdownga mavzu yo'q lekin ochinglar mavzuni bre uchun manda bitta savol mm bordi -hmm. javascript o'zi asinxron dasturlash tilimi yo sinxron dasturlash ha ikkalasi ham asinxron qilsa bo'ladigan sinxron dasturlash mm -hmm. tili bitta bitta ishlaydigan bitta akamiz aytadi janskrip o'zi asinxron dasturlash lekin unga nimaga asinxron anaqa funksiya yozishimiz kerak deyapti shu savolga javob bera olmadim akangiz manimcha savolni yaxshi bermagan yoki siz yaxshi eslolmay qolgan bo'lsangiz kerak manimcha xato javascript qanaqa single threaded ya'ni sinxron ishlaydi asli lekin javascriptda shunaqa xususiyatlari borki javascript asinxron qilib beradi bu degani javascript sinxron asinxron bo'la oladi siz xohlagan paytingizda asinxron kod yoza olasiz javascriptda ya'ni bitta ketma ketlikda ishlaydigan asinxron kod yoza olasiz lekin javascript asli sinxron ishlaydi ha bo'ldi tushundim rahmat mavzu hozir tiprendi sinxron ishlaydimi yo asinron javascript typescript u javaskriptku asli tavskrip oxiri javaskriptga borib taqaladiyu javaskriptdagi kod u prosta taskript sizga fecha beradi qanaqadir yordamlarni beradi kod jarayonida yozasizlar mazza qilib hammasi zo'r ishlaydi va kompail bo'ladi javaskriptga baribir oxiri javaskript bo'lib ishlaydi u brauzerda bu degani tapsripda bunaqa narsalar yo'q xudd dam olasizlarmi nima mavzu kerak manda lekin yo'q hali beri bitta bor lekin biroz qiyin mavzu Qiyin qiyinemasu aytishni o'zi qiyin JavaScript javaskript sd yozilgan adashmasam yoki C sdamid mavzu mavzu davom etamizmi yoki alimjoni borib bosh og'rib qoldi kompaniyani boshqarish ham oson Halim halimjonni solutions qilib shuncha kompaniyalar ochib yubordilar ж Keskani qisib qoldi jinde manda savol bor edi dars mavzusidan tashqari. tashqariring siz o'zingiz mana shu mavzularni qancha paytda o'rgangansiz shu holatga yetib kelgungacha ko'p ko'p masalan qancha vaqt hisoblab hmm. kutganmiz ho'p qarang epam kirganimdan keyin chuqurlashishni boshlaganman epamga kirish uchun bu narsalarni bu darajada chuqur bilish shartmi shart emasmi middle uchun middle uchun shart shart deganda kerak kerak shart mas kerak chunki so'raladi middleda so'raladi execution eution ayniqsa hozir hmm. man kirayotganimda <laughs> odam kam edi endi <Şimdi>, epam <laughs> kirganimdan keyin boshlagan bo'lsam middle qishdaemas noyabr oxirida middle bo'lganman o'shangacha bunaqa mavzularni o'rganib o'rganib ketganman besh olti oylarda o'rganganman desak keyin undan keyin tashladim полiy javasrip emas angular angat o'shalarga e'tibor <laughs> ko'proq u qolgan payti ham bo'lgan ediyu ularga ko'proq baribir e'tibor berganman bu mavzularni sizlarga bugun yaxshilab tushuntirish uchun o'zim ham yaxshilab o'rgandim o'zim ham yaxshilab takrorladim <laughs> <laughs> narsalarni yeah. bu takrorlashsiz bo'lmaydi bu narsalar bugun deyarli kunim shu mavzularni sizlarga material yozish bilan chiqqan o'tdi aynan qaysi so'zdan foydalanishim kerak unga juda yam ko'p vaqt ketadi oddiy bitta bir qator kodni e, kodii uzr e, tushuntirishni yetkazib berish uchun ko'p o'yladim masalan a mana mas, shu qator qaysi ma'noda yetqazsam to'g'ri ma'noda bo'ladi o'zbek tilida 'p ko'pas qilardim ingliz tilida unaqa to'g'ri emas tushunarli bo'lishi kerak bu narsalari bor Bu o'rganaverasizlar bu narsalarni bu hozir yana, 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 uh, yana uh, <laughs> ham yuzakirog'i bu hali bu yana ham orqadagi narsasi bor buni hozir men umuman miya portlab ketadigan qazilashdim. shunaqa ma'noda aytayapman-ki, juda ham ko'p Juda ham ko'p bu mavzular ichkari kiraversanglar to'xtash kerak emas emasda <laughs> to'g'ri uh... avgachi mana bu kodingda umuman noldan boshlab to o'sha eamga kirgungacha bo'lgan oraliqda qancha vaqt ketgan sizga hozir bir yarim yilchada bir yarim ikki yil bir yarim ikki yil atrofida да buholat middlega yaqinlashish uchun o'zi ikki yil kerak bo'larkan normal holatda right agar absolyut noldan kimdir o'rganmoqchi bo'lsa yo'q jo ikki yil emas uh, bir yarim atrofida ekan bir yarim atrofida hmm. plyus minus ozgina bir ikki uh, farq qilishi mumkin bir yarim yilcha adashmasam yoki biroz ko'p bo'lishi mumkin ho'p keyin aslida junior bo'lib kirganman uh, to'g'riroq middle bo'lib kirganman lekin junior nimasida edim darajasida edim o'zim keyin aytib beruvdimu buni middle bo'lib kirgandan keyin да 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 suhbatda eshitud o'sha keyin boshqatdan haqiqiy meddl bo'lganman hozir manimcha hamma shunaqa bo'lsa kerak chunki mani tanishlarim ham eamga kirishganda baribir anusidan o'tishgan ular labiga birdaniga ishga tiqib yuborishmasdan labga o'qitib oladi o'zini labidan ishga qabul qilgandan keyin ham uch oylik o'sha probatsiyada mani o'qitishmaganda man haqiy haqiqiy meddle qilib klientga junior bo'lib unda ishga olishgan ekanda u paytda <muchay> epam juda uh -huh. yam odam <laughs> kamieda ellik nechtadir edi uh, hozir o'zbekistonni o'zida hayr bo'lganlar manimcha besh uh yuzga yaqinlashgan u to'rt yuz beshsh o'zbekistonni uh -huh. o'zidagi anavi chetdan kelganlar -e bilan mingdan oshib ketsa kerak balki anig'ini bilmadim shuncha bo'lsa kerak taxminan shunaqa <laughs> oкей okay. okay. ho'p to'qqiz yarim bo'lyapti soat nima qilamiz darsni davom etveramizmi davom etsak ham bo'ladi okay davom etamiz Lexical environment Lexical environment execution eeun bir nimasibha ochaman Lexical environment ayni damda ishlab turgan exsecution kontekstda ishlatilgan variable functionlar saqlanadigan joy Execution context etdim sizlarga Ana demak kulyapsiz hozir sizni ko'rib men kulgim kelib ketdi endi bunaqa narsa bormikan dedinizmi rosta yaxshi tushunamiz akan okay <laughs> okay tushuntiraman xavotir olmanglar ayni damda ishlab turgan context mana ayni damdagi ishlab turgan execution context masalan funksiya ayni damda ishlayapti shu ayni damda hozir ishlayotgani to'g'rimi funksiya ishlayapti hozir hozirayni damdagi funksiya shu shu ishlab turgan funksiya de variable bilan funksionlar bor ichida to'g'rimi mana z bor o'z bitta z bor ekan funksiya bo'lsa funksiyalari bor ana o'shalar qayerdadir saqlanishi kerak Qatta turganini bilish uchun to'g'rimi o'sha narsani deyiladi kod qayerdaligiga qarab ichmi ich kirib ketgan bo'ladi bu narsa bu scope. scope degan narsa mana shu narsa esion ontet sizlarga tushuntirganimda ataylab bu joyini tashlab ketdim bu nomni aslida bu nomni ancha oldin o'sha tushuntirayotganimda aytib o'tganman faqat boshqacha so'zlar bilan tushunishinglar oson bo'lishi uchun hozir eusion boshinglarni og'tib turgan payt bl yana bitta bosh og'riq bo'lardi sizlarga boshinglar portlab ketarmidi qo'shtirnoq ichida okay buni alohida oldim endi alohida oldim Ush tepada tushuntirgan narsamni alohida tushuntirish uchun chuqurroq bu safar mana lexical uh, environmentga to'g'rrog'i colsta funksiya keldi funksiyaga endi lexical environment ochiladi qanday ochiladi creation phase da. creation phase da ochiladi va variablelarni nima qiladi saqlaydi variable, variable. birinchi creation phase da saqlaganda nimaga teng bo'ladi birinchi yo underfinga teng bo'ladi yoki bo'lmasam anaviga teng bo'ladi ana teng bo'lib turadi mana variablni borligini o'sha execution eeutionte bilyotundi endi saqlab ham qo'yar ekan saqlab qo'yar ekan lexical anaqada environmentda muhit deyiladi environment adashmasam de, -de, oky z saqlab qo'yadi funksiya bo'lsa uni ham saqlab qo'yadi nima uchun execution bo'layotganda bu narsalar qaysi skopda turganini bilish uchun nimaga kerak bu narsa savol nimaga kerak shunchaki bor narsa ishlatish uchun. bor narsani ishlatsin yo'q i̇şte. yoki Yok, bitta global ochib qo'ysin de ishlatsin to'g'rimi globalga ochib o'tkazib o'tkazibyuborsin unaqa emasda unaqa mas bunaqa emas deyapsizlar nimaga endi qaranglar zet emas x ochaman let endi yani sizlarga savol Bizda x tepada ham bor Execution context. tepadagi execution contextda lexical environment bor lekskil environmentda x birga teng endi funksiyani o'zini lexical environmentda endi yana x ochyapman endi savol masga masda bu endi 2 ga teng ayert nechi chiqaradi hozir. 2 chiqaradi. 2 chiqaradi nimaga sababi u tepadagi boshqa bu pastdagi umuman boshqa narsa narsaochilgan bo'ladi ikkita ikkalasi ikkita joyda saqlanganboda to'g'ri birinchi skop ko'radi keyin globalga o'tadi agar skop yo'q bo'lsa ana siz xuddi shu tushunchani manga o'zizni tilinizda aytdingiz skop ichida ko'radi o'sha skop ichida nima bor nima borki u narsani ko'radi lexical environment enviroetb Lexical environment environmentda bor bu narsa qandoy bo'ladi kelinglar e, ko'rsataman x mana bu yerda leksi environmentga qo'shildi x mana shu yerda qo'shildi keladi java skript buni Alert. buni ko'rdi Lexical environment envirnmentga qo'shdi endi alyert kelganda x qadan olaman deb ikkilanmaydida bitta bittalab o'zini qatoridan qidiradi birinchi o'zini leksi environmentiga kiradi qidiradi topsa o'shani ishlatadi topa olmasa tashqariga chiqadi tashqaridagi lexical environment qaysi x birda yo'q lexical environment qaysi qaysi nimaniki bu qaysi kontekstga tengshlgloba glob mei menniki globalni globalni lexical environmentga kirib ey sizlarda x bormi deydi yo'q x qolmadi desa error keladi endi bunga x yo'q ekan E, bor deydi mana bir olgin deydi endi man buni mana bitta o'chirib tashlasam alega bir chiqadi qo'shsam ikki chiqadi endi yana ham chuqurroq tushunish uchun mana misollarimga o'tamiz mana kod global uh, nimaga execution context nimagaikki turga bo'lgandia nimaga local global local dege, lexical environment nimaga teng mana mana bu narsaga teng environment record degan properties bor obyekt bu narsa oddiy obyekt oddiy obyekt environment oddiy obyekt nima bu endi o'zida bitta property bor recordni saqlab turadigan buni ichiga endi variable funksion hammasini saqlaydi masalan globalda n ochdik biza globalda n ochdik -ma? to'g'rimi mana let n o'n ikki shuni oladida ln qo'yadi globaldagi lexical environment aytaylik bir deylik birinchi bu eng tepadagi birinchi o'rinda turgan eng tepadagi bu endi bizda funksiya bor my function Lexical environment bor buni ham keyin outer degani bor bu tashqaridagi environmentga refer qiladi kak reference. xuddi bu nima o'zidan qidiradi o'zida bo'lmasa tashqariga yo'l ko'rsatib qo'ygan bo'ladi tashqariga chiqib keting o'sha yerdan qidirib ko'rasiz deb nima qiladi de endi funksiyaga kiradi funksiyani o'zida environment bor endi environmentga let x qo'shdik biz endi qaranglar funksiyaga mana funksiyani skopi sko, funksiyani skopi mana funksiya ichidagi hamma narsa shu funksiyani o'ziga x qo'shdik kelinglar x emas n qo'shamiz n qo'shamiz yana yana n qo'shamiz nima bo'ladi l environment o'zinikiga environment record degan obyektni ichiga n ni qo'shib qo'yadi va n ni shuni ichida ishlatmoqchi bo'lsanlar birinchi bo'lib betdan qaraydi n bormi deydi bor bo'lsa o'shani olib o'ttizni chiqazadi x chiqarsak environment record keladi aytaylik men buni x ga o'zgartirib turaman bu yerdan top oladimi olmaydi. Yep. Topa olmaydi, okay nima qiladi Author degan property kiradi Author degan property bizga tepadagi environment environmentni beradi nimani beradi global environment. globalda turgan birinchini endi betga yerga kiradida yana invironmen record ichidan qidirib ko'radi e sizlarda x bormi qidirib ko'radi x mn deb ochganman qidiradi topadimi topadi va alyortg man sanga teparoqdan topib keldim deydi bo'ldi chiqadi bu agar yo'q narsani alyr qilmoqchi bo'lsam keladi qidiradi buyerdan topolmaydi auterdan qidiradi qandoq qidiradi bu yoqqa o'tadi endi bu yoqdan qidirib ko'radi topa olmaydi buni outrga o'tmoqchi bo'ladi na bu bo'ldi buyog'i yo'q demak bu narsa yo'q endi funksiyani ichida yana funksiya ochamiz endi funksiyani ichida yana funksiya ochsanglar bu funksiyani o'zini ham lek environment bor hamma funksiyani o'zini le environmenti bora bunda nima bo'ladi endi let z ochdik buni ichida mana zetmas X berildi okey. bu yoqqa ham x mana okay. Qaraylar endi buni o'zining lexical environmenti bor endi buni ichida X qilaylik. X qilsam nima bo'ladi 50 chiqadi 50 chiqadi qidirish ketma ketligi qanaqa bo'ladi O'zining lexical environmentiga kiradi environment record ichidan titkilab ko'radi ni topadimi topadi 50 ni beradi endi alyertga x emas n ni yozamiz o'zinikiga yana kiradi n qidiradi topa olmaydi topolmaydi ga berib yuboradi endi nimani tepadagi ber environment berib shu yerdan qidirib ko'r deydi hop deydida tepaga kiradi reference ushadi o'zida reference bor buni mana auter bitta reference bor bunga kalit bor masalan bitta eshikni ochish uchun o'sha eshikdan şey qidirib ko'r deyapti tepadagi eshikga auterga kiradi endi auterdan environment rekordni ichidan qidiradi endi yana nni topadimi topadi o'ttiz <laughs> endi o'ttiz chiqadi okay endi x o'chiramanda x o'chiramanda x İk, yozaman x yozaman xo'p manga bu jarayonni aytib beradi ilhomjon x xni topish ketma ketligini aytib bering xn hozir mana bu inner iner ichidagiunan topolmagandan keyin undan yuqoridagiga yotadi keyin undan ham topaolmagandan keyin mana bu globalga o'tadi eng yuqoridagilarelon yaxshi demak bundan ham topa topolmasa bu endi yana bitta reference berar ekan, uter bu endi tepaga chiqib ko'radi yana tepada nima bor x bor va xni olib ishlatadi mana mana bu narsa scope chaining deyiladi yana bitta tushunchani o'zinglarga yozib qo'yishingiz mumkin mana mana shu narsa scope chaning skoplarni ulanib ketganligi bu narsani aytgancha o'rgatdimu Scope chain mana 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 shu narsa scop chein deyiladi mana kodinglar blokgloba ketgan mana chain shu va lexical environment mana mana shu narsa edi o'rgatgan narsam ho'p tushundinglarmi Lexical environment lekia environmentda autorda faqatgina o'zidan yuqorida bo'lgan o'sha ani referensini saqlab yuradi har doim и shuning e, uchun ham skopecheing faqat tepaga qarab yuradi pastga qarab emas ya'ni tashqaridagi uh, funksiya ichkaridagi funksiyani ichidagi variableni ko'ra olmaydi chunki unga yo'q rreferen uh, yo'q yo'q lekin ichkaridagi funksiya tashqaridagi funksiyani o'zgaruvchilarini uh, ko'ra oladi sababi unga o'zgaruvchini ko'rish uchun referens ulangan bo'ladi autor bilan to'g'ri o'shaning uchun hashu asosda ishlaydi o'shan uchun ham o'shanig uchun ham funksiyani ichida de... tepadagi narsani konsol qilsak ishlaydi lekin funksiyani ichida ochgan variabli tepada ishlatsak ishlamaydik mexanizm shunaqa kommentda kimdir rasm tashlyabti ochilmadi manda telegramdan tashlasangiz ochaman negadir ochilmadi da ochilmayapti rasm telegramdan tasmi خب لیس کل انوارمن سوالی لبا زبیر تروری لیه کم دنه ما سوال بال نمان شما دیلی دانیار بین که a bo'ldi mana Xo'p, nima qilingan bu yerda hozir ko'ramiz let a increase a. Function increase a. a Function plus plus increaseoinreaoa okay kodni yozib ko'ramizmi anoshiraptixolos hech qanaqa reference yo'q

chaqirib qo'ygan birinchi bo'ldi man bu to'qqizinchi qatorga onsol a bo'ldi okey bir yo'q bu eski kod bu okey bosib bosibo o'n o'n chiqdi xo'sh agar plyus plyus a qilsak o'n bir chiqadi adashmasam to'g'ri mandan nimani so'ramoqchi edingiz nimaga o'n bir bo'lmaganda okay uh, bu primitiv valu javobi okay ayting javobi sababi mana bu uh, operatorlarni o'tgan mavzuda shunaqa joyi bor edi inkrement ya'ni unary operator inkrement ikki xil variantda ishlatiladi birinchisi postfix ikkinchisi prefik ya'ni uh, inkrement belgisi uh, plyus yoki uh, anvdan adan oldin ishlatilishi mumkin adan keyin ishlatilishi mumkin adan oldin ishlatilganda u uh, variablni to'xtang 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 oshirib oldin oshirib okay. keyin ko'rsatadi oka keyin ishlatilsa oldin variableni ko'rsatib keyin uni qiymatini oshirib qo'yadi ok hozir plyusni bu yoqqa qo'ysam o'n bir chiqadimi birinchi plyusni bu yoqqa qo'ying shu o'n bir chiqadimi shunda pastga tushirish kerak chaqiruvchi funksiyada yo'q to'xtab turinglar sanjar aka nechi chiqadi o'n birmi o'nmi bunaqa holatda fanion biz chaqixolasiz yana bitta chaqiraman o'n ikki bo'ladimi yo'q mana shu holatda aslida o'n bir bo'lishi kerak bo'ladi parametrni olib tashla o'sha uh, nima bo'ladi o'n bir bo'ladi lekin parametr turgan holda hozir bu boshqa narsana o'zgartiradi mana shui tushunadim agar masalan i a parametrini olib tashlayliko'shanda o'n bir chiqadi to'g'ri xo'sh siz tushunmagan narsa shu to'g'rimi mana o'n bir chiqdi endi qaranglar endi qaranglar mana shu mavzuyimizga ham aloqador joyi bor ekan yaxshi tashladingiz endi qaranglar bu narsa a birinchidan primitiv birinchidan bu biza hozir referens berayotganimiz yo'q birinchidan bu mana bu yerga o'n beryapmiz xolos oddiy o'n o'n kelsinde o'n birga oshirilsin bo'ldi deyilgan kod bu o'n kelsin o'n birga oshirilsin tugadi tugadi bo'ldi boshqa narsasi yo'q demak konsolga ani chiqarsak bu funksiya nima qiladi bizani ishimiz yo'q 10 chiqadi bu birinchi holat chunki funksiyaga argument sifatida shunchaki 10 beryapmiz a degani 10 degani xolos hech qanaqa reference berayotgani yo'q obyekt qilib obyekt bo'lsa kelinglar obyekt bo'lsa farqini ko'rsataman. Nam 10. bu nima qiladi a nuqta nam sanjar aga mana sizni oldinga orqaga qo'yaman farqi yo'q o'n bir ko'rdinglarmi o'n bir oldinga qo'ysam ham shu nimaga chunki kiris bu yoqda ishlatilgan konsol bu yoqda плю plyus ishlayveradi endi bu yoqda okay o'n bir bu nimaga bu referens chunki biza hozir endi obyektni o'zini bermayapmiz biza referencs beryapmiz falon obyektni o'zini referensini beryapmiz buyoqqa endi referens keladida referens o'sha referensda turgan obyektni o'zgartiradi okay bu birinchi holati buni ikkinchi holati nimaga mana buni olsak o'n bir bo'lyapti nimaga buni olsak o'n bir bo'lyapti birinchidan bir tomonlama tushuntiradigan bo'lsam hozir biza ani ishlatyapmiz toza ani o'zini toza ani ishlatyapmizda mana bu joyi kerak emas endi toza ani 11 birga nima qilyapmiz shunchaki oshiryapmiz xolos masalan bu mana bu narsa bilan teng hozir a barobar a qo'shuv birga teng masalan mana shu narsa bilan bir xil hozir kodimiz chunki funksiyani bu yerda chaqiryapmiz funksiya ana shu narsaga o'giryapti bu ikkinchi holati endi ikkinchi holat yana bir nimasi savoli nimaga argument bersak bunga ta'sir qilmayapti bu birinchisida tushuntirib ketdim buni lekin yana bir marta tushuntiradigan bo'lsak a funksiyani o'zini leksikal environmentida bor bo'lgan narsa mana next leksikal environment o'zini ichidan A ni qidirib topadi mana mana bitta a bor tasavvur qilinglar tashqaridagi a va ichkaridagi a bor ichkaridagi a bor nima qiladi endi bu o'ziga kiradi-da. A ni qidirib topib o'shani ishlatadi tamom bizani holatda qanday bo'ladi kelinglar o'zimizdan environment o'zimizni <imitation> lekskodni o'zida yozamiz kopiya qilib bittasini osonroq bo'ladi u hozir parametrda ko'rmadi deganida bu hmm. okay qaranglar hmm. outr outer mana bu yerda nimaga teng nolga teng a va bizada a bor o'nga teng global lexical environment bu. execution context globalontek ichidagi bir narsa holati bu bu nimaga teng ekan a o'nga teng konsolga hozir a o'n chiqishi kerak lekin eh, bizada boshqa narsalar ham bor hozir bizada endi increni o'zini nimasi bor leksiv bor bu yerta argument a nom bir xil a a nimaga teng buyerta a tepadan kelgan qiymatga teng tepadan kelgan qiymatga teng va auter nimasi referens bor xolos nima qiladi bu a ni o'zini ichidagi a ni shu joyga e'tibor beringlar o'zini ichidagi tamam. a ni o'n birga oshiradi tamom bizani a endi konsolga e, mana bu o'n yettinchi qator bizani o'zimizni globaldagi a ni chiqazib beradi globaldagi a nechiga teng o'nga teng o'nga teng endi buni olib tashlayman jarayonni jarayonni manga xojaakbar anorboyev aytib beradilar nima bo'ladi mana shu jarayon hozir <laughs> bu jarayonda g umuman o'zgar anaqa parametr kelmagandan keyin a o'zini environmentdan izlab ko'radi agarda o'zini environmentdan a topilmagan bo'lsa haligi undan oldingi funksiyaga chiqadi bizda undan oldingi funksiya yo'q chunki endi globalga chiqadi globalda a topiladi a topilgandan keyin ad inskeyin past oda o'n bir chiqadi ana yaxshi tushuntirdilar to'g'ri bundoq qilsamchi tri question sizlarga nechi chq agarda pastda baribir ashuni o'rniga b plyus plyus qilib qo'ysangiz o'zini invarmentda b degan o'zgaruvchi ochiladida o'sha bqo'yadi hozir endi b b etag ochilgan shunchaki biza hozir sizlarga tri qilganim bni просто yozib qo'ydim hech narsa emas bu bni o'zi ham yo'q bu yerda mana qo'yamiz shunchaki tepadagi a deb yozsanglar bu tepadagi environmentdagi ani o'zgartiradi nima bo'lsa ham lekin boyagidek buyerga qanaqadir son berib a deb bir xil nom bilan nomini ham e'tiborga olamiz bir xil nom, nom bilan argument bersanglar endi o'zini no. argumenti o'zini environmentida mana a o'nga teng buyerda endi o'zini ichida bu bo'ldi tashqarida ham a bor betda ham a bor bo'ldi boshqa narsa yo'q betda. bu ishlatadi. Mhm, to'g'ri shuning uchun shunaqa o'in chiqyapti bo'ldi bo'ldi bu xuddi haligi prototip cheninhanda o'zini prototipidan o'qtaradi. agarda yo'tib o'tib ketaveradi-ku. zo'r yaxshi tushundingiz juda ham yaxshi va prototap yana bitta joyi o'xshash qatihaliprotootasigabo bu referens birinchi o'xshash taraf ikkinchisi oxirgisi baribir <laughs> nalga boradi <laughs> bunda ham oxiri yo'q <laughs> narsaga boradi <laughs> tushundinglarmi savolinglar bo'lsa beringlar no question. okay endi shuncha bosh og'riqqa sabab bo'lgan closure mavzusi demoqchi edim scope bor ekan scope Shunce... shunchaki tushuntirib qo'yganman bu yerda o'zgaruvchi va funksiyalar qayerda ko'rinish ko'rinmasligini aniqlab beruvchi tushuncha tushuncha global local block blokop borligi haqida yozganman bu savol so'rab qolishsa, javob berishingiz uchun yozdim savol o'zinglarda savol bo'lsa beringlar bu haqida bo'lmasa closure'ga o'tamiz soplari chunki avval ham tushuntirganman demak tushungansizlar endi shuncha bosh og'riqqa rostdan sabab bo'lgan mavzu clojerni tushunamiz xudo xohlasa clojer nima deb clojer deb funksiyaning o'zining skop cheyinidagi o'zgaruvchilarni ishlatishga ruxsati bo'lishiga aytiladi agar u ichki funksiya bo'lib tepadagi funksiya ishlab tugagan bo'lsa ham mana mana shu narsa closur scop chainni ichida nimaga aksisi bo'lsa o'sha narsa shunchaki closur closure bu funksiya closere o'sha tashqaridagi narsani olyapti buni closure deb aynan ikkita funksiya bilan aytiladi chunki o'sha joyda qanaqadir majik bo'lgandek bo'ladida odamlarga aytaylik outer function. return funktion buni ichida kelinglar bittani ochamiz let x nechiga teng uh, o'nga teng koring funktion yozsangiz yana ham yaxshiroq manimcha tushunishga uh, shart emas hozircha qaranglar auter hmm. uh, auterda nima bor o'zininvbor va funkstionni o'zini ham lexical environment vbor boyagi tushunchalar mm -hmm. hamma narsa boyagi narsa Closure nima shunchaki mana mana bu funksiya tepadagi funksiyaga funksiyani ichidagi xga kira oladi degan de narsa va yana bitta joyi borki mana bu joyi buyoqda emas konsolda qi ham bo'ladi auter funksiyani chaqirsak bu bizga funksiya ichki funksiyani qaytaradi inner functionni inner functionni chaqiraman konsolga 10 chiqadi mana shu narsa shunchaki tushunarsiz odamlarga nimaga bu funksiya xni chiqazib beryapti chunki bu alohida funksiyaku deyishlari mumkin javob oddiy reference saqlangan obyektlarn ishlashini o'rgatgandim a xotiradan qachon u'char edi reference o'chib ketsa ketsaana reha bo'lgandagina hmm. bu yerda nima bo'lyapti Men bu function funksion outerni lekskil skopiga bog'liqlik joyi bor Reachable outer rechab scope. nimaga Nimaga? sababi lekkil environmen buni reference turibdi. mana outer outer degan nima bor bizada propertisi Man property mana mana shu property tepadagi environmentga bog'langan bu nimaga bog'langan ekan auter environmentiga mana mana shu yerga bog'langan outerni environmentiga bog'langan va bu funksiyani endi biza ishlatadigan bo'lsak x chiqadi nimaga o'zidan topolmaydida lekin auter borku shunchaki topib ikkii beradi endi bu orqali biza ko'p ish qilsak bo'ladi masalan esinglarda bo'lsa ikkita darsmi avval bitta darsmi yoki vazifa berilganida berilgan eda har tired degan narsa chiqarish o'shani closerda qildik nimaga chunki birinchi funksiyaga variable saqlab qo'yib ikkinchi funksiya o'sha variabledan foydalansin dedik kelinglar counter yasaymiz ya'ni funksiya har chaqirilganda counter ishlaydi 2, 3, 2. Birinci, songe, bir ikki uch to'rt kelinglar birinchi bitta insonga man beraman bu narsani o'sha inson qilib ko'rsin counter yasashni o'sha inson bo'ladi e, holmumin tursunboyev kounter yasab bering manga funksiya har chaqirilganda bir keyin chaqirilganda ikki uch bir, iki, üç. bir uh, Let bitta o'zgaruvchi ochib olamizda count masalan nolga teng okay keyin keyin uh, retonga funksiya qilamiz countni plas plas ib qoyamizbu retorn qiladi coun mana mana bu narsa sanjarak siz aytgan narsa kountni oshiradi keyin qaytaradi mundoq qilsakchi kountni qaytaradi keyin oshiradi keyin oshiradi Bizga mana bu kerak oshirib keyin qaytarish endi kelinglar counter yasaymiz my counter barobar counter bo'ldi my counter endi sanashni boshlaydi bir ikki uch to'rt besh olti yetti o'n mana ko'rdinglarmi qanday ishlayapti kim tushuntirib beradi shuni nimaga har chaqirganimda bir yoki nol chiqmayapti sanjar aka sababi bu leksikal n uh, o'sha autorsopdagi anuni saqlab olgani uchun referensni saqlab olgani uchun counterda u o'zini ichidan kaunterni qaraydi va tepadagi kaunter bilan solishtirganda nolmi xotirasida saqlab qo'ygan va har de... safar e, o'sha nolni pastda ko'rganligi uchun pastda uni oshirib qaytaraveradi bir marta har safar nolni ko'radimi yo'q har safar nolni ko'rmaydida u o'zida o'sha nolni birga oshiradi saqlab qo'yadi nolni birni keyin bittaga oshiradi saqlab qo'yadi mana shunaqa qaranglar mana да to'g'ri uh, k environmentga aloqador Bizda count bor 0 ga teng Hozir. Hmm. count 0 ga teng bizda. bu lekin counter degan funksiyani ichidagi lekkl environment okay tushundik endi mana buni o'zida lekkil environmenti bor bunda hech narsa yo'q bo'm bo'sh obyekt bo'm bo'sh obyektda auterini uh, bildinglar mana outeri bu nima bo'ladi endi Biz hozir funksiyani chaqirdik counter degan funksiya o'ldi Execution context o'ldi lekin lexical environment o'chib ketmadi bunga sabab function outer degan propertisiga leksi environmentni obyektini boylab qo'ygan qochib keta olmaysan degan endi nima bo'ladi my counter degan funksiya my counter degan funksiya ishlaganda bu yerda 1 ga oshiradi yana ishlasa bu 2 ga oshadi 3 ga oshadi 4 ga oshadi 5 ga oshadi 6 ga. shunaqa ishlaydi bo'ldi bu shunaqa ishlayapti va mana shu narsa closure funksiya tepadagi funksiya o'lib bo'lgan bo'lsa ham ishlab bo'lgan bo'lsa ham ichkaridagi funksiya tashqaridagi funksiyani لکسکل انفایرمنت در همه ناسگه کرالیده و ازگهر ترالیده چون دیلامه؟ بله شکلوشیر سؤالی لبام؟ باید no پویشنز؟ okey manimcha bugungi darsimiz yetadi xudo xohlasa keyingi darsimiz chorshanba kuni bo'ladi